2024 yıl Piskon qishlog'idan ichkariroqdamiz, Piskon soydamiz. Assalomu alaykum. Biz bugun arilarimizni bir mashinasi, ya'ni teng yarmini ko'chirib keldik va joylashtirib bo'lib, qaytishdan oldin kichkinagina sizlar podpischiklar uchun bir kichkina ma'lumotlar berib o'tmoqchimiz. Qanaqa ma'lumot deganda, asal arini ko'chirganda nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida kichkina video obzor qilib bermoqchimiz. 100 tadan oshiqroq asalari olib keldik. Birinchi olib kelganimizda biz ramkalari har bittasini zichlab turib. Keling, misol 10 ta ramka bo'lsa, mixni olib tashadim men. Mixlaganmiz. Obязательно mixlashinglar kerak, shart va zarur. Mixlanmagan ramkalar yo'lda mashinada qimirlab bir-biriga urilib, orasiga tushgan arini o'ldiraveradi. Bu juda katta zarar. Ona arizni ham hatto o'ldirib qo'yishingiz mumkin. Shu narsaga juda katta e'tibor bering. Bir, ikkinchisi, qachon ko'chirish kerak? Shom paytidan keyin arilar hammasi kirgandan keyin litoglarni yopasiz. Litog yopganda ham esingizdan chiqazmang, hech qachon paxta bilan yopmang. Sabab ichkarida ko'chirish paytida arilarga stress holati bo'ladi. Stress holat bo'lgandan keyin issiqlik, badanidan issiqlik chiqazib, yashigini ichi me'yordan oshiq isib, dimiqib qolish ehtimoli juda ham baland bo'ladi. Shuning uchun biz kechasi salqinroq paytda transportirovkani ko'chiramiz hamda litoglarini albatta havo kiradigan hamda tagini ham mana hozir bu tomonga aylantirib qo'ydim. Mana shu holatda oxirgacha yopib qo'yamiz. Bu hammasi teshik-teshik bemalol havo aylanib, arilar dimiqib qolmaydi. Shu narsaga juda katta e'tibor berish kerak. Sizga bu agar shu ishni qilmasangiz, ariz dimiqib qolsa juda katta zarar bo'ladi. Ariz ancha orqaga ketib qoladi. Bu shashirri asali bizni mintaqada eng aromatli, eng zo'r, eng doda asal hisoblanadi. Gul kutamiz, xudo xolasa gullagan sari yaxshigina. Shu shashirdan asal bo'lib qolsa, bu asal biz uchun top darajadagi asal. Bizni oddiy asalimiz ham top daraja, maqtab qo'ya. Bu lekin biz uchun boshqa uruvin desak ham bo'ladi. Shuning uchun agar shu asallar xudo xohlasa, agar birinchidan Allohdan agar bo'lib qolsa, bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. Nomerlarimizni bilasizlar, bari yozib qo'yamiz-ku. Endi hozir oldindan aytib qo'yamiz. Bo'lib qolsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Zo'r. Nima uchun ko'chirdik deganda, Chirchiq shahrida hamma daraxtlar gullab, akatsiya gullab, oxiri ailantus. Ailantus degan bizda o'ris daraxt deydi, juda zo'r shira beradi. O'sha ham gullab bo'ldi. Endi u yerdan olib qochmasak, u yerda ovqat yiqizib bo'lmaydi. Mana hozir bu yerga keldik, arilar yana 1.5-2 oy orqaga erti bahoyga qaytib qolgandek bo'ldi. Qomiz agar bir haftalar yaxshi ob-havo bo'lib tursa, mashina qo'yish niyatimiz bor. Keyingi savol, esimga tushdi kommentariyada, sizlar paxtaga olib tushasizlarmi yoki tog'da qaysi paytgacha arini saqlaysizlar degan savol bo'ldi. Biz may oyida arini olib kelamiz, may oxiri mana iyunda. Hamda sentyabr oyigacha tog'da turadi. Nima sababdan deganda, to'g'ri, tog'da asal, paxta, yantoq, cho'lga nisbatan balkim 2 barobar kamroq bo'lar, lekin kam degani bu yomon degani emas. Kam asal olinsa ham har bittasi foydali giyoh, dorivor o'simlik, pustirnik, mardovlik, pustirnik. Qani to'g'ri. Mana pustirnigimiz endi gulliydi, xudo xolasa bir hafta 10-15 kunda. Bu novopastit, uspokoitelni bor-ku, novopastit. Aynan pustirnikga o'xshagan pustirnikdan olinadi. Har bittasi foydali giyoh organizm uchun. Misol 5ta, 6ta, 10ta foydali giyoh bitta bo'lib asal yig'ilib, tog' asali olinganda bekordan bekor 50 diastaza, 38 diastaza chiqmaydi. Bu top bo'ladi. Ya'ni hammasi yig'ilib turib, siz organizmingizga eng foydali asal yig'iladi shu arilarda. Shuning uchun ham aynan tog'da boqamiz hamda tog'i asali ham qimmatroq yurishini sababi o'shanda. Miqdor kam bo'ladi, sifat juda zo'r bo'ladi, shunga yarasha narxi ham sal balandroq bo'ladi. O'sha bitta ma'lumotni aytib o'tib keting, gulchang masalasida. Biz asosan arichilar ko'radi-ku. Har bir arichi bizning fikrimizcha kamida 10 ta pergolovitel gulchang yig'adigani bo'lishi kerak. Hech bo'lmasa o'zi uchun, oila a'zolari uchun gulchang yig'ib iste'mol qilishi kerak. Siz internetga kirib gulchangni foydali foydasi haqida ma'lumot qidirib ko'ring. Biz ham bitta ma'lumot qilib video qilib beramiz, xudo xolasa. Juda ham zo'r, juda ham bomba foydali. O'sha Xitoyi mashhur jenshin ildizi deydi. O'sha jenshin ildizidan ham balandroq foydali ekan.
mumiyodan balandroq ekan hatto. Biz o'zimiz asal ichida yurib, buyul o'sha narsani o'qib turib, shunaqa informatsiya oldik. Qo'limizda shunaqangi dorivor narsalar bor ekan bilmaskanmiz. Arzimagan bir choy qoshiq ertalab, bir choy qoshiq kechpayt yesangiz, butun organizmingiz, qoningizni tozalaydi, jigaringizni tozalaydi, immunitetingizni ko'taradi, erkaklik quvvatini oshiradi. Juda ham ko'p, ya'ni Mendeleyev jadvalida bor elementni deyarli har bittasi bor ekan. Shunaqa tadqiqot o'tkazilgan ekan, sichqonlari faqat gulchang bilan boqishgan, ma'lum vaqt o'tgandan keyin sichqonni axlatida zararli mikrob qolmagan. Ya'ni shunaqangi mikrobga qarshi kurashadigan xususiyati bor. Bu oddiy gulchang. O'zingiz uchun 5 ta, 10 ta gulchang yig'adigan pergalavitel olib qo'yib, oilangizni iste'mol qilish uchun albatta shu narsani yig'ing. Bu hatto asaldan ham foydali mahsulot. Biz buni bilmaymiz faqatgina. Biz berayotgan ma'lumotlarimiz sizga yoqqan bo'lsa, bitta chiroyli like bosib qo'yasiz. Bizni mehnatimizni o'sha rahmat deganingiz ushbu bo'ladi. Agar yoqmagan bo'lsa, dislike bosib, kommentariyada yozib qo'yasiz. Uka juda aqllilik qilyapsiz. Qo'ying, o'zingizni bo'ringda chiroyli qilib yozib qo'ysangiz ham xafa bo'lmaymiz. Hammangizga rahmat.